Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Abbos Xo'ja, Abbos Xo'ja, Grand Farm korxonasi asoschisiman. 25 yil burun farm sohasida hayot boshqacharoq edi. Har bir oyda bir marta проверка bo'lmasa hisob emas. Agar 2-3 marta bo'lmasa, ko'chada yurishimizda sal nimaroq, it temir darvoza bo'lardi. Darvozadan qo'rqib turardik, kimdir taqillatsa deb. Ishlashdan qo'rqib-qo'rqib ishlardi-da, an bemalol gapira olmasdi. Keyingisi hamma molni ham olib kelardi, растаможка ham qilardi. Orqasidan таможня kelib КТС qo'yardi, boshqa narsa qo'yardi. Налог larimiz 50% dan baland edi. Endi yangi O'zbekistonni yengilliklarini bir og'iz aytmoqchiman. Hammani tadbirkorlar yonimizda o'tiribdi, ularni sal tushunsin bu hayot nima bo'layotganini. 10 yil ichida, 10 yil ichida налог larimiz 2 barobarga tushib ketdi. Bemalol ochuv ko'rsatyapmiz. Hamma narsamizni, оборот imizni mazza qilib ishlayapmiz. Oldingi ishxonamizda kichkinagina joyda o'tirardi. Chet ellik kelsa bizga mol berishga qo'rqardi, mahsulot berishga qo'rqardi. Konvertatsiyani oldin oylab, yillab o'tirardi. Oxiri chet ellik bizdan ishonmas, senga bermayman boshqa mol derdi. Keyin oxiri majbur bo'lardi, birjaga borardi, sxemalar qilardi, bir amallab to'lab berardi chet elga. Hozir kunda qarang, счёт imizda turgan pulni bir soatda, bir kunda chiqib ketadi. Hech qanaqa problema yo'q. Hammamiz mazza qilib yuribmiz. Hamma tadbirkor mana shu o'tirgan zavodlarning aksionerlari o'tiribdi. Hammasini обороты milliard milliard, hammani официально millioner qilib qo'ydingiz. O'shaning uchun bu juda ham kattakon rahmat sizga hammani nimasidan. Juda ham rahmat kattakon, sog' bo'ling. Shu производство bilan ishlashga ikkita masala bor edi, shunda yordam bera oling. Marhamat. Bizada shu zavodimizdan ishlash uchun yo'l yo'q. Ikkinchisi свет. Ikkovini ham protokolga yozinglar. Infrastruktura bo'lmasa bo'lmaydi bu ishlar. Umuman aziz, mana ko'rding qanday jo'shqinlik bilan gaplashyapsan. Ishonch paydo bo'ldi senda, g'urur paydo bo'ldi. Hamkorlar ishonyapti. Yangi O'zbekiston shabodasi kirgani rost bo'lsin iloyim. Tadbirkor ikkita bolani ish bilan ta'minlaganda yelkamda ko'taraman deb va'da berganman. Albatta hamma tadbirkorlarni qo'llayman, lekin Farm Prom bo'yicha tadbirkorlarni alohida qo'llab-quvvatlashga yana bir marta man sizlarni oldlaringda buni aytmoqchimanki, butun komandam bilan faqat prezident emas, hamma sizlarni qo'llab-quvvatlaydi. Ishlaringga muvaffaqiyat.